Yangi yil bu mo'jizalar bayrami hisoblanadi. 2023 yilni ham biz mo'jizalar bilan qarshi olish istagidamiz. 2023 yil ham o'z mo'jizalarini barchamizda hayotimizga olib kirsin. Qorboboni qopidagi sovg'alar kabi bu mo'jizalar bizni hayotimizni yorqin nurlarga burkasin. Bayram barchaga muborak bo'lsin. Yangi yil bayramini ayniqsa bolajonlar hammadan ko'p orziqib kutishadi. Mana shu bayram arafasida biz kattalarning ham qalbimiz bolalarcha beg'uborlikka sho'ng'iydi. Kelayotgan 2023 yilda barchangizning qalbingizni samimiylik va bir olam quvonch tark etmasin. Yoshlar telekanali ijodiy jamoasi sizni yaxshi ko'ramiz. 2023 yilda biz bilan bo'lasiz degan umiddamiz, chunki oldinda sizga syurprizlarimiz ko'p. Azizlar, 2023 yildan kutayotganlaringiz bisyor. Ishonamanki, kutganlaringizdan da a'losiga erishasiz. Ezgu niyatlar ro'yobini tilayman. Yangi yil muborak bo'lsin. Hurmatli teletomoshabinlar, barchangizga 2023 yilda kamida 2023 ta orzuingiz ushalishiga tilakdoshimiz. Barchangizga yangi yil muborak bo'lsin. Yangi 2023 yil barchangizga yangi imkoniyatlar va yaxshi yangiliklar olib kelsin. Ushbu yilda siz shu qadar baxtli bo'lingki, baxtdan qochib, omadga qoqiling. Eng asosiysi har bir kuningiz baxtli lahzalarga limmo'lim bo'lsin. Yangi yil oqshomini barcha oila davrasida do'stlar bilan birga qarshi olishi urfga kirgan va mana shunday go'zal kechada biz ham niyat qilamizki, barcha xursandchilik onlaringizni, yaxshi xabarlarni ham oilangiz bilan birga do'stlar davrasida qarshi oling. Yangi yil yana bir bor barchaga muborak bo'lsin. Yoshlar telekanalini tomosha qilayotgan aziz yurtdoshlar, bu yil erisha olmagan yutuqlaringizga kelasi yilda 2023 yilda ortig'i bilan erishib yurishingizga tilakdoshmiz. Sizga oilaviy baxt, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Dasturxoningizdan esa fayz va baraka hech qachon arimasin. Yangi yil bilan barcha-barchani chin yurakdan tabriklayman. Ushalmagan orzularingiz bo'lsa, barchasi amalga oshishini tilakdoshman. Yaqinlaringiz davrasida doimo o'ynab, kulib, yashnab yurishingizni tilakdoshman.